namozda xushuning ahamiyati namozni xushu bilan o'qish kerak degan gapni ko'p eshitamiz shu masalani yoritib bersangiz Bismillahirrohmanirrohim. xushu so'zi arabcha bo'lib xoksorlik, bosh egish qo'rqish ma'nolarini bildiradi xushu qalb holati u nafaqat namozda balki dinimizdagi barcha ibodatlarda xush ko'rilgandir namozdagi xushu alloh taologa riyodan xoli bo'lib ixlos bilan ibodat qilish uning huzurida hokisor bo'lib turish va a'zolarining itoatkor sokin bo'lib turishidir qalbdagi Allohdan qo'rquv haybat uning azamatini tafakkur qilish sababli a'zolarda ham sukunat paydo bo'ladi yomonlanadigan xushu ham bor u odamlarga riyokorlik qilib soxta xushuning alomatlarini zohir qilishdir xushu haqida alloh taolo bunday marhamat qiladi auzu billahi mina shaytonir rojim mo'minlar najot topdilar ular namozlarda o'zlarini kamtar tutuvchidirlar mo'minun surasi birinchi ikkinchi oyatlar demak najot topuvchi mo'minlar namozlarda xushu hokisorlik bilan turar ekanlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam namozni xushu bilan ado qilish bandaga jannatni vojib qilishining bashoratini berganlar uqba ibn omir roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday dedilar chiroyli tahorat qilib keyin ikki rakat namoz o'qigan va unda qalbiyu yuzi bilan ibodatga yuzlangan har bir musulmonga jannat vojib bo'ladi imom muslim rivoyati payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu qalbi va yuzi bilan degan gaplarida de, huzu va hushuning barcha naflarini jamladilar chunki huzu a'zolarda bo'lsa hushu qalbda bo'ladi bu ko'pchilik ulamolarning so'zi manba sharhul navaviy alal muslim kitobi payg'ambarimiz alayhissalom sahobiy roziyallohu anhuga ruku va sajdani mukammal qilishni buyurardilar anas ibn molik roziyallohu anhudan nabiy sallallohu alayhi va sallam bunday dedilar ruku va sajdani komil qilinglar allohga qasamki albatta men sizlarni ruku va sajda qilganingizda orqa tomonimdan ham ko'rib turaman imom buxoriy rivoyati jumhur ulamolar orqa tarafdagi narsalarni ko'rish haqiqiy ko'rish ya'ni Alloh taolo tomonidan ato qilingan mo'jiza bo'lgan deydilar manba sharhun navaviy alal muslim kitobi ulug' tobeinlardan bo'lgan said ibn musayyab namozda soqolini o'ynagan kishini ko'rib buning qalbi xushu qilgan ya'ni qo'rqqanida edi a'zolari ham tinchigan bo'lardi degan manba ibn abu shayba musannafda keltirgan hushuni paydo bo'lishiga quyidagi narsalar yordam beradi namozga erta tayyorgarlik qilish chiroyli tahorat qilish chiroyli kiyimlar kiyish xushbo'ylanish masjidga azon aytilmasdan kirish farz namozlaridan avval nafil namozlar o'qish namoz boshlanmasdan oldin qiyomatdagi holatlarni tafakkur qilish namozda o'qiladigan sura oyat zikr va tasbihlarning ma'nosini bilish namozda ularni tafakkur va tadabbur qilib o'qish alloh taolo uni ko'rib turganini his qilish xushuvga yordam beradigan amallarni qilish ya'ni ko'zni sajda joyiga qaratish qo'lni kindik ostiga qovushtirish oyoqlar orasini to'rt barmoq qilish va hokazo hushuni ketkazadigan ishlarni qilmaslik masalan namozda atrofga qarash oyoqni haddan ziyod kerish esnash qistanib shoshilib namoz o'qish va hokazo o'tgan salafi solihlarning namozdagi holatlarini o'rganish namozni hushu bilan o'qimoqchi bo'lgan kishi namozni boshqa hamma narsadan ustun qo'ysagina maqsadiga erishadi vallohu alam o'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo hayati